qadrli obunachilar yaxshimisizlar charchama yuribsizlarmi boringizlarga shukur bugungi videomizni qilishdan bir maqsad shu obunachilarga bir murojaat qilmoqchi edim bu bizni kanalimiz xudoga shukur olti ming to'qqiz yuz to'qson yettita podpischik bo'libdi uchta kam yetti mingta degani mana bu kanalimizni analitika joyini ko'rsaklar pastdan analitikanian bitta bosamizda доходni e, yani, ko'ramiz oxirgi e, yigirma sakkiz kunga youtubedan olgan daxodimiz oltmish sakkiz sent bunga o'zimiz aybdor e, ikki oy video joylamay qo'ygandik последний uch yuz oltmish besh kunni ko'ramiz o'n bir dollar oltmish besh sent счетgа turibdi hali yechib olinmagan bir yil ana shu uch yuz oltmish besh kunda e, monetizatsiyaga ulanganga kanalimizni mana bu yerdan ko'rsak o'n e, sakkiz o'n to'qqizinchi martga boshlaganmiz bugun yigirma ikkinchi avgust bo'lsa shu o'n sakkizinchi martdan yigirma ikkinchi avgustgacha aprel may iyun iyul avgust besh oyni ichidagi доходimiz o'n bir dollar oltmish besh sent mana ko'rdizla youtube bizga umuman dоход bermaydi nima uchunki mana bu yerda mart oyida olgan doxodimiz bir dollar yigirma bir sent april oyunda olan dağıtımız 3 dolar 31 cent may oyunda 3 dolar 4 cent iyun oyunda 235 iyundan iyun iyul augustu şu 15 liraya geçen dağıt değerli bölmeden 1 dolar 10 bir de aslında özümüz ayıptır 2 oy videoyu cümlemize koyduk bunların kurs satışından maksat youtube haligidan platformadan <laughs> bizaga bizni qoniqtiradigan hech qanaqa dahod kelgani yo'q shu vaqtgacha nolga turibdi bir yildan beri lekin xizmat qilib o'tiribmiz bir <laughs> yil xullas mana shuni sizlar <laughs> uchun bir <laughs> ko'rsatmoqchi edim youtubedan boy bo'lib ketyapti degan bir ikkita insonlar bo'lishi mumkin oralaringizga undan keyin yana har xil negativlar bo'lishi mumkin o'shu uchun haligi shularni ko'rsatish maqsadida bir video qilgandim sizlar uchun e, mana bu oxirgi yuklangan videolarimiz yetti mingta подpисчикmiz bor yetti mingta mana ko'ryapsizlar oxirgi besh kun ichiga uchta kontent qo'ydik uchalasi ham juda bir o'ziga ma'noli o'ziga bir yarasha dolzarb mavzularni olib chiqqanman har bitta videoga xohlagan bitta odam kirib ko'rsa aniq hech bo'lmasa bir ikkita narsani o'zlashtirib bilib oladi shu video orqali lekin reaksiya sizlardan paдерк umuman nol yetti mingta odam uch kun bo'libdi ana tut bo'yicha butun o'zbekistonni qiynayotgan mavzuni chiroyli qilib yoritib berdim aniq faktlar bilan lekin sakkiz yuz o'ttiz to'qqizta odam ko'rgan bir yuz o'n beshtagina layk bu nima degani bu bunaqaga bizga motivatsiya qayerdan keladi bunaqa поддержкаga motivatsiya bo'lmaydiku yigirma uch soat oldin qo'yilgan videomizda qalampirlar bo'yicha video qildik youtubedan shunaqa qalampirlarni biron kishi topib manga ssilkasini uzatsin qara biron kishi shunaqa qilib berganmi bunga ham ancha o'ziga yarasha bilimlarni berdik lekin to'rt yuz qirq uchta prosmotr bo'lgan qirq oltitagin layk like. juda yaxshi motivatsiya keyingi videolarni chiqarish uchun bizaga yana youtubega mehr bilan ko'proq kontentlarni qo'yish uchun bizaga juda zo'r motivatsiya bo'lyaptida yetti mingta подписчик yigirma uch soat bo'lgan lekin prosmotr nol turibdi nima qilish kerak chutr boringlar bo'yicha mingta просмотр bo'lgan sakson yettitagina layk turibdi e, средний просmotr uch daqiqayu yigirma sekunddan bo'libdi xullas nima demoqchiman mana shu podeshkalaringni iloji bo'lsa oshiringlar <laughs> kontentlarimiz videoroliklarimiz video darsliklarimiz video davomiy mana shunday через день hech bo'lmasa chiqishi uchun salgina paдержкаni ko'paytirsalaringiz bizla shundan motivatsiya olib yana ko'proq shunaqa ma'noli sifatli videolarni qilishga harakat qilamiz va davomiy bo'ladi ishimiz xudo xohlasa и keyin yana bitta haligini aytmoqchi edim sizlarga bunaqa пrosmotrlarni tushib ketishi bizni kanalimizni e, bizani sohamizdagi dehqonlar masalan o'sha aka ukalarimiz youtube nimaligini bilmaydi ko'pisi masalan oddiy mana shu e, nimani ko'rsatsam bo'ladi sizlarga keinchi mana shu dilmurod nigmatullayevni kanaliga kiramiz bo'lib kanalga kirdik like mana bir dona layk qo'yamiz mana biron joyim kamaymadi bir yuz uch mingta просмотр bo'lgan yigirma bir ming daqiqa bir kunda bir yuz uch mingta просмоr nima uchun bunday bo'lgan layki ko'p ko'p kishi ko'rgan bir kun qo'ydigan videosi lekin podpischiki o'n olti mingta prosmotrni qarang bir kunda nima uchun obunachilar tushunadigan oddiygina mana shu bir dona layk bosishni biladi mana shuni bir dona hech nima ketmaydi hech qanaqa keyin videolarimizni birinchilardan ko'rish uchun mana bu yoqqa подписаться o'ng tomonga qizil bilan yozilgan joy bor mana shu подписаться bosgandan keyin yana o'ng tomonga qo'ng'iroqcha chiqadi o'sha qo'ng'iroqchani mana shunday bosib qimirlaydiganiga qo'yib qo'ysalaringiz man video qo'ygan vaqtda срazу tarzda sizlarda sms sifatidaaman tepadan haligi keladi agarda bu yangi kontent qo'ysa yangi video qo'ysa mana shu bosgan o'sha yuqoridagi qo'ng'iroqchani belgilab qo'ygani unga yana keyingi videolar uchun birinchilar qatorida ko'rish uchun qo'ng'iroqcha sifatida keladida sms sifatida keladi mana shu kanal yangi video qo'ydi kirib ko'r deb agar bunga qo'ysangiz umuman bu kanal sizni qayta bezovta qilmaydida qachon e, sizda xohish bo'lsa kirib ko'rasiz bunda qo'ysa bез bo'lib keladi bunga ham keladi lekin mana bunga qo'ysachi mana uchinchisiga qo'yilsa qo'ng'iroqchani qachon video qo'ysak сразу sizlarga уведомления tarzda keladi va videoni ko'rib e, komentariyada o'zlaringizni izohlaringizni qo'yib mana shuni mana shuni mana shuni izohlaringizni qo'yib bemalol haligni qilishlaringiz mumkin bizni kanalni qo'llab quvvatlashlaringiz mumkin xullas hammasini ko'rdizlar mana youtubedan qanaqa podдержкa bo'lyapti nimaga kontentlarimiz videolarimiz kam chiqib ketyapti основной sabab bilan izla o'rtoqlashmoqchi edim mana hammasini ko'rdizlar bundan keyin xudo xohlasa agar video qo'ymoqchi bo'lsak agarda yana shunaqa поддержка bo'lsa sizlardan значит videolarni to'xtatdik ko'p kishiga qiziqmas degani kanalni yo'nalishini biz o'zgartirib yuborishimiz mumkin üç shu uchun sizlardan iltimos va talab har bitta roligimizga ko'ryapsizlarmi обязательно like. bir dona layke bitta kommentariy yozing ikkita uchta kommentariy yozing va bu qilgan ishlariz bizdarni rag'batlantirish bo'ladi va bundan biz motivatsiya olib keyinchalik yana chiroyli masalalar bo'yicha dehqonchilik temasi bo'yicha masalalar bo'yicha videolar qilishga tez tez harakat qilib sizlarni ogohlantirib haligi qilib boraveramiz sizlar bilan men jamshid murodov bo'ldim kanalimizdan uzoqlashmanglar dehqonchiliklaringizga alloh baraka bersin hamma manimcha tushundi nima qilishni man imeнно man bilan birga bo'ladigan obunachilar uchun mana shu videorolikni tayyorladim yetti mingta bo'lishimizga juda oz qolibdi uchtagina подписчик bo'lsa yetti mingta bo'ladi xudo xohlasa salomat bo'linglar ishlaringizga omad xayr sog' bo'linglar